Davlat xizmatlari markazlarining tashkil etilishi fuqarolar bilan muloqotning yangi namunasi bo'ldi. Adolat buzilmasligi, korrupsiya bo'lmasligi, odamlar qiynalmasligi uchun tashlangan katta qadam. Bir so'z bilan aytganda, bunday idoralar endi fuqarolar emas, hujjatlar harakatlanishini to'liq ta'minlaydi. Markazlar tizimida ishlar ko'lami yanada kengaymoqda. Hamkorlikda aholiga qulaylik yaratish, uzundan uzoq navbatda turish, ortiqcha vaqt sarf qilishning oldini olishning muqobil tizimi xalqqa yana ham yaqinlashyapti. Farg'onalik muxbirimiz viloyat misolida ko'plab ommabop amaliyotlarning hayotdagi tasdig'i haqida so'z yuritadi. Farg'ona shahrining Obod ko'chasida joylashgan Bo'ribekovlar xonadoni. Uy-joy 1989-yilda sotib olingan. Ammo uy egalarining mulkiy huquqi qonuniylashtirilmagan. Qariyb 20 yil davomida shu huquqni tiklay olmasdan besaranjom yashadik, deydi xonadon sohibasi. Voy nimaga ham olodik shu uyni, yugur-yugur, sotma-sot, guvohlar yetalab bor, guvohlarning vaqti bo'lmaydi, bo'ladi. Shularni o'ylab siqilib turdim. Prezidentimizning farmoni tufayli borib bitta ariza berdim. Mana qaror chiqib qo'limga keldi. Kadastr hujjati ham xudoga shukr uyimga endi o'zim egalik qilar ekanman. Rahmat. Xabaringiz bor, prezidentimizning fuqarolarni ijtimoiy qo'llab-quvvatlash bo'yicha qo'shimcha chora-tadbirlar hamda o'zboshimchalik bilan qurilgan turar joylarga nisbatan mulk huquqini e'tirof etish bo'yicha bir martalik umumdavlat aksiyasini o'tkazish to'g'risidagi farmoni qabul qilingan. Me'yoriy hujjatlarga ko'ra 11 ish kuni davomida fuqarolarning murojaatlarini qondirish yoki rad etish ko'rsatilgan. Ishlab chiqilgan nizomga asosan bunday murojaatlar bilan kelayotgan fuqarolardan pasport nusxasi, murojaat etuvchining oila a'zolari soni hamda yer uchastkasiga egalik qilgan muddatlari va imorat qurilgan vaqt to'g'risida mahalla fuqarolar yig'inining ma'lumotnomasi so'raladi xolos. Davlat xizmatlari markazlariga Farg'ona viloyatimizdan 6000 ga yaqin murojaatlar kelib tushdi va shu murojaatlardan yarmidan ko'pi hozirgi kunda o'z egalik turgan, yashab turgan uylariga egalik huquqlarini tikladilar. Fuqarolar emas, hujjatlar harakatlanadi. Tamoyili asosida esa joylardagi markazlar xodim va mutaxassislari sayyor qabullar o'tkazmoqdalar. Umummilliy aksiya targ'iboti barobarida tadbirkorlik subyektlariga ro'yxatdan o'tishdan boshlab, faoliyatni litsenziyalashgacha bo'lgan xizmat turlarini ko'rsatmoqdalar. Jumladan, kuni kecha o'z faoliyatini boshlagan mazkur tibbiy laboratoriya majmuasiga litsenziya olishda ko'mak berildi. Tadbirkor esa ovoragarchiliklarsiz ishi bitganidan mamnun. Bugungacha laboratoriya faoliyatini tashkil etish uchun qurilish ishlariga 1 milliard so'm mablag' sarflandi. Xorijlik hamkor tomonidan esa 400 ming AQSh dollari hajmida to'g'ridan-to'g'ri investitsiya kiritildi. Provardda 40 ta ish o'rni yaratilib, aholiga malakali tibbiy laboratoriya xizmatlari ko'rsatilmoqda. Aholiga stomatologiya xizmatlari ko'rsatish bo'yicha tadbirkorlik faoliyati bilan shug'ullangan Ilyos Xo'ja Oxinjonov ham shu tartibda Davlat xizmatlari markazi ko'magidan foydalandi. Dastavval bitta stomatolog kreslosi bilan ish boshlagan shifokor hozirda Farg'ona shahridagi yirik tibbiy muassasaga asos soldi. 10 nafar stomatolog hamda 20 nafar hamshira, 10 nafar texpersonal xodim muntazam ish o'rniga ega bo'ldi. 15 kun emas, bir hafta davomida biz litsenziyamizni yangilashga muvaffaq bo'ldik. Shu davr mobaynida 3 marta, 4 marta almashgan bo'lsa, har safar vaqt ketkizib Toshkentga borib kelishga majbur bo'lardi. Birinchi bor hujjat topshirardik, ikkinchi borib keyin yana bitimni imzolab olib kelardik. Bu biz yo'l xarajati ham vaqt xarajati ko'p ketardi. Hozirda viloyatning 18 ta tuman va shahrida joylashgan markazlar orqali 69 turdagi davlat xizmatlari, Qo'qon shahri markazi orqali esa eksperiment tariqasida 104 turdagi davlat xizmatlari ko'rsatib kelinmoqda. Saidaxon Mahmudova o'z yashash hovlisida maktabgacha ta'lim muassasasini ochdi. Ikkita guruhda bolajonlar tarbiyasi bilan shug'ullanmoqda. Bu ko'rinishdagi tadbirkorlik faoliyatini ochishda ko'mak ko'rsatgan markaz faoliyatidan mamnun. Provardda esa davlat xizmatlari ko'rsatish tizimidagi ochiqlik va shaffoflik hamda tezkorlik kabi tamoyillar yuzaga chiqyapti.